Dadajon, mana shu idishlarni ham yuvib qo'yarsiz. Kecha yegan ovqatingiz idishlari. Yuvmasdan ketibsiz. Oshxona betartib bo'lsa, meni jahlim chiqib ketadi. Bo'pti, mayli. Yaxshi o'tiring. To'xtang, qizim. Qayoqqa ketyapsiz? Menga qarang. Sizni nima ishingiz bor? Nimaga men sizga aytishim kerak ekan, qatga borishimmi? Endi qizim, mabodo ko'chaga chiqayotgan bo'lsangiz, bir ikkita dorilarim qolib ketganda shuni olib kelasin deb o'ylovdim-da. Bir kam endi dorixonama dorixona yurishim qoluvdi. O'zi salonga chiqishga vaqtim bo'lmayapti-yu sizdan ortib. Bo'lmasa, o'g'limga qo'ng'iroq qiling. Ishdan kelayotganda qaytishda olib kelar, maylimi? Dadajon, o'g'lingiz bechorani o'ylaysizmi? Kun bo'yi ishda bo'lsa, ro'zg'or qilsa, uyi to'lovlarini to'lasa, sizni olgan nafaqangiz faqat doridan ortmaydi-ku? U o'g'lingizam 800 ming menga salonga topib berolmayaptilar. Hozir endi 400 ming, 500 ming doriga qattan topadilar. Meni yurishimni qarang. 3 haftadan keyin akamni to'yi. Ozgina bizlar ham o'ylasangiz bo'lardi. Endi indamasakanda boshqa chiqish shart emas. Ey sizni. Qizim bolam. Oxirgi paytda tez-tez yuragim sanchiyapti. Qon bosimi oshib ketyapti. Shunga aytdim-da bolam. Ertaga yana yotib qolib, sizlarga bosh og'ri bo'lmayin deyman-da bolam. Hozir ham bosh og'riqsiz-u. Uyda yotavermasdan dorilaringizni o'zingiz olib kelib oling. Xayr, mayli. Baraka top. Baraka top. Zo'r bo'ldi. Nima ekan? Shu bitta tilla do'konda juda ham chiroyli tros ko'rdim. O'. Shuni berasmi? Bo'ldi. Bilasan-ku, nimaga yo'q deganman. Boshingdan zar sochganman u har doim. Dada, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmi, dada? Shu vaqtgacha uxlamadingizmi? Bolam. Uxlamoqchi edim, ammo qornim ochligidan uyqum ham kelmayapti. Qozonga qarasam, ovqat yo'q ekan. Kelinim kelib qolsa, biron narsa ovqat pishirib berarmikin deb kutib o'tirdim sizlarni, bolam. Dada, kelinglar ham ishdan charchab keladi. Shundoq bironta restoranga telefon qilib, buyurtma bersangiz olib kelib beradi-yu, qancha narsa bor. Yoki mana xolodilnikda tuxum bor, kalbasa bor, sosiska bor. Qilib yesangiz bo'ladi-yu, odamni xijolat qilasiz-da shu kayfiyat zo'r payti, shu kayfiyatni buzaman deb kutib turganga o'xshaysiz. Bo'lmasa kirib uxlang, ota. Birozdan so'ng tong otadi. Nonushta qilamiz birga. Qop. Mayli, bolam. Qop.
Endi bunaqa emas-da. Odam qaragandan keyin bori juda injiq bo'lib qolar ekan-da o'zi. Bo'ldi, bo'ldi, bolam, bo'ldi. O'zimam qilardim, ammo sizlarga birob tashvish ortirib qo'ymayin deb qo'limni urmadim. Mayli. Mayli bolam, uzr. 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 Azor bergan bo'lsam kechirgil. Meni kechirgil bolam. Odamni rahmini keltirishgacha usta bo'lib ketibsiz. Dadishchi, g'irt artist. Siz yo'g'ingizda otdek yuradilar. Mandan ham sizdan ham tetiklar. Sizni ko'rib erkalangiz kelgandirdi. Emang qara. Kayfiyatingni buzma. Bo'lmasam o'sha trosni berasa? Bo'ldi. Erkak kishi bitta gapiradi. Turibdi-yu bulanerdi. Borib olginda mana oldim. Qalay deb ko'rsan. Nima qilasan? Kayfiyatim buzildi dazgina. Uyga kiraman. Otamni mazusi? Chiqaman. Otamni mazusi? Opam telefon qiladi, otam. Qo'shni bilan gaplashsam, otam. Bunaqa emas-da endi. Menga qara. Bo'ldi, ana loyihalarning hammasi bo'ldi. 3 ta hujjatga qo'l qo'ydirdim. 200 millionlik ish bitdi. Miyaga bir ovqatlanish ham kelmabdi. Qorni ochib ketdi, nimadir bormi? Yuring, ovqatlanib kela qolaylik, hozir kechki payt. Ovqat qilib o'tiraman. Bo'ldi, bir 2-3 million olganda bir yaxshi joyga borib ovqatlanib, bir miyani ochib yormasak. Mana bu odam. Qo'y, bo'l tezlashtir. Dadangizni ham olaymi? Menga qara. Bor, boshqa kiyimlaringni kiyib chiqqin. Bir katta-katta odamlar o'tiradigan restoran, u restoran. Xo'p. Men shunday ketaveraman. Bir gul do'kon ko'rdim. Senga bir olaman deb zo'r gul tanlab qo'yganman. O'shani ham olib, bugun senga sovg'a qilaman. Tezlash. Bu muammoli tugamaydi. Endi bitta qariyani deb yoshligimizni bekorga o'tkazmaymiz-u. Mayli. Borib bir yaxshi ovqatlanib kelmasam o'zimga kelmayman. Bir gap bo'lar. Ona qizim, rahmat, baraka. Oling, dadajon. Xo'p, xo'p, rahmat qizim, rahmat. Issig'ida oling, yeb oling. Bismillahir rahmonir rahim. Dadajon, nima yegis kelsa menga aytavering, xo'pmi? Men sizga olib kelib beraman. Xo'p, qizim. O'zim boraman. Qornim anchigina och qolgandi. Shuning uchun xush bo'lsin, dadajon. Rahmat, ona qizim, rahmat, baraka top. Ona qizim, nima bo'ldi? Yo'q, hammasi yaxshi. Sizni ko'rib oyim esimga tushib ketdi dedi. Onangni Alloh joylarini jannatda qilsin, bolam. Mayli, yig'lama, yig'lama qizim. Oling, oling dadajon. Sovib qolmasin, oling, issig'ida yeng. Nima yegis kelsa menga ayting, xo'pmi dadajon? O'zim olib beraman. Rahmat qizim, shuncha ovqat olib kelsan. Osh bo'lsin. Baraka topgin qizim. Baxtli bo'l, bolalaring rohatini ko'r bolam. Osh bo'lsin.
Qa oyijon, shunaqa gaplar. Oyi. Ha? Sizga bitta juda ham zo'r yangiligim bor. Qanaqa yangilik? Kiyoviz. Bo'ynimga qalin tros olib berdilar, juda ham qimmat ekan. Voy, dadang menga olib bermagan trosni kiyovim senga olib beribdi-da. O'g'limda, o'g'lim. Shunaqa gaplar, oyijon. O'zingiz nima qilyapsiz? Ha, o'tiribman bolam, ovqatga tayyorgarlik ko'rib. Ertagami, oldingizga o'taman, oyi. Ha, yaxshi. Uzr, qizim. Ming bora uzr. Kirlanim to'planib qopti. Bemalol bo'lsa yuvib berarmikansiz, dedim-da, qizim. Hozir, oyi. Dadajon. Ana yoqda kir mashina turibdi, bilasiz? Kirlaringizni soling, suv soling, porosok soling. Ana undan keyin aylantirib qo'ying. Shu ham qiyinmi? Tayyorlar. Sen ham eplay olmaysiz, a? Shuncha sharoit nimaga qilib qo'yilgan? Shuncha xarajat nimaga qilingan? O'rganing siz ham? Ona qizim. Urinib ko'rdim, lekin qo'limdan kelmadi. Ishlata olmadim, bolam. Tuyaga yantoq kerak bo'lsa, bo'ynini cho'zadi. Ko'ryapsiz, telefonda gaplashyapman. Oyi, meni nima deb o'ylaydi hozir? Bu xizmatkormi yo kelinmi deb o'ylaydi? Kerakmi shu? Men ham yashaymanmi? Hozirgina o'tirdim. Ertalab 6 da turdim. Maylimi, 10 minut o'tirsam, endi o'tirdim desam, yana ish buyurasiz. Uzr. Tinch qo'yasmi, yo'qmi? Uzr, uzr qizim, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Tushundim, tushundim, xo'p. Xo'p. Bo'ldi, tushundim. Nariyoqqa borib qo'ying. Yuvib qo'yaman. Xo'p. O'zi kecha kir yuvdim-u? Ko'rib turdingiz, aytsiz bo'lardi-yu. Ataylab qilasiz-a, dada? Bo'pti, boring. Xo'p. Ha, oyi. Nima deyotgandingiz? Ha, qizim, tinchlikmi? Yana boshingni qotiryaptimi? Bunaqa ketishda seni bir kun jinni qilib qo'ymasa bo'ldi. O'zim miyamcha jonimga tegib ketdi, oyi. Meni qul deb o'ylaydi bular. Xuddi bir o'tkazib qo'ygan joyi bordi. Ish buyuradi, uyalmasdan. Bo'ldi, oyi. Siz ham gapiravermang. Hamma aytayotganlarini ham qilayotganim yo'q. Bo'pti, keyin bo'lmasam uyda kutaman. Faqatchi nimadir ovqat qilib qo'ying menga, xo'pmi? Baliqman, nimadir etib qo'ying. Maza qilib o'tiringlar, gaplashib, ertalabgacha. Bu yoqda bo'g'ilib ketdim bor-ku. Jiyan menga qara. Akam bunaqa ahvolda emasdi. 2-3 yildan beri umuman tanimay qoldim. Yoki yordam kerak bo'lsa ayt. Yo nima? Amaking ortiqchalik qilyaptimi sizlarga? Menga qarang. Amaki. Siz otamni ko'rishga keldingizmi? Yoki men bilan majlis qilishga keldingizmi? Nimaga keldingiz? Agar senga ota kerak bo'lmasa, menga aka kerak. Kerak otam menga. O'zim boqa olaman. Shu tinch qo'ysa bo'ldi bizani. Nima qilay men? 3 yildan beri farzandim yo'q. Hali u doktorga, hali bu doktorga borib kunim o'tib ketyapti. Meni ham kimdir tushunadimi? Amaki bo'lib biror marta kelib qo'ying endi. Biror marta kelib uydan hech pul bor, qanaqa sharoit? Uyingda puling yo'q-u? Lekin qasrda yashayotganda yashaysan. Hamma pulim ketdi mana shu ta'mirlashlarga. Nima qilay? Siz kelyapsiz. O'rtoqlari kelyapti, qarindoshlar kelyapti. Dadamni hurmatlari kelgan odamlar ustilaridan kulib ketmasin deb qildim men shuni. Nima qilay?
Sekin o'zimni tiklab olishga harakat qilyapman. Kuni bo'yi ishlaman men ham. Xotinim ham kecha kunduz ishlayapmiz. Qo'ysangiz-chi. Siz akiz shu odam ham. Vaqt kelganda turib bergan, mashina olib bergan, uy olganimda yordam bergan deysiz. Kelib bir bo'ladi-yu, haftada bir marta bo'lsa ham xabar olib tursa. Oyimdan keyin bitta o'zlari qolib ketdilar. Injiq bo'lib qolganlar. Endi qarichilikda endi nima qilsinlar? Akam ham g'animat bu dunyoda. Duolarni olinglar. Qadriga yet. To'g'risi men akamni olib ketgim kelyapti. Keyin men akamni olib ketay. O'zim qarayman. Men o'zim davolataman. Ha, yo'g'e. Ana u kuni ko'chada ko'rishganda ikkita o'g'lim bir-biri bilan kelisha olmayapti, uyga sig'mayapti deb nolayotgan kim edi? Qaysi yuzga? Qayoqqa borasiz hozir? Akangiz shu odam ham. O'zi ikkita o'g'lingiz o'rtasiga tushib o'lmaysiz o'tyapti-yu. Qo'ysangiz-chi, aka, bo'ladigan gaplardan gapiring. Nima, meni hozir vijdonim qiynalib qarayapman-ku. Yonlarda man har doim. Otam ko'chada qolganlari yo'q. Mahallada gapsiz tarqatib yubormang yana. Men seni umuman tanimay qoldim. Men ham sizni tanimayapman. Xullas. Satqaga ketsin sen de o'g'lini. Ilohi amin. Allohu akbar. Yaxshi boring. Ikkita o'g'lingizni yarashtirib qo'ying bir-biri bilan. Olib ketaman emish. O'zi ikkita o'g'li bilan uyiga sig'mayapti-yu. Olib ketarmish. Aytishga oson. Qizim, kelib yaxshi qipsan. Qizim, aytgan balig'ingni olib kelib, ana tuzlab qo'ydim ana u yerda. Hozir pishirib olib kelaman. Oyi, kerak emas. O'tiring. Voy! Voy, qizim, nima bo'ldi? O'tiring, sizda gapim bor. Tinchlikmi? Ular bo'lsam o'ldim. Jonimga tegib ketdi o'sha chol, oyi. Voy! Hali kuyovingizga kun bermaydi, hali menga. Voy! O'zi uylantirib qo'ysalaring bo'lmaydimi? Qatta uylanadi oyi. Nimamush? Xotinimni ruhi chinqiridimush. Men boshqa xotin bilan yashamaymanmush. O'zim ham hayron bo'lib qoldim. Nima maslahat berasiz oyi? Menga qara. Ha, aytgancha. Nargi mahallada bir kampir ijarada turadi. Hech kimi yo'q ekan. O'shanga uylantirib qo'yamiz. Oyi, siz esiz joydami? A? Siz menga do'stmisiz, dushmanmisiz? Voy, bolam, senga yaxshi bo'lsin debman-da. Bu choldan o'zi qutula olmayapman. Meni boshimda yana qaynona nima qiladi, oyi? Oldin qizim meni gapimni eshit oxirigacha. O'sha kampirga qaynotangni uylantirib qo'ysang, o'sha uyda yashayveradi. Ha? Kuyovimni uylari ko'p-ku? O'sha yoqqa chiqib ketasanlar. Qulog'ing ham tinch bo'ladi. Bilmadim. Erim rozi bo'ladimi, yo'qmi hali? Agar rozi bo'lmasa-chi? Qariyalar uyiga olib borib tashalaring. Sizdan ham juda ham zo'r maslahat oldim. Bu nima deganing, qizim? O'zi yosh umrim bor-u, mana shu cholga qarash bilan o'tib ketyapti, bilasizmi, oyi? O'zichi. Ana qaynogachim ham bor-u, har kuni kelib dadamga qarang, issiq sovug'idan xabar oling deb jonimga tegib ketdi. Shunchalik otangga mehribon ekansan, olib ket, o'zing qara. Yo'q, meni boshimga balo qilib olib kelib qo'yishgan. To'g'ri gapirasan, bolam. Qaynopang ham bir-ikki kun olib ketib, qarab kelsa yaxshi bo'lardi. Nimaga bir-ikki kun bo'larkan? Olib ketsa bir umrga olib ketsin, ularni ham otasi. Ha, to'g'ri, o'zi qizlar otiga mehribon bo'lish kerak. Lekin bu qiz bor-u, bemehr. Ha. Faqat gapirishi biladi. Faqat aql o'rgatishi biladi meni boshimga kelib. Ho.
Oling, dadajon, choy iching. Rahmat ona qizim. Rahmat senga. O'zing tinchmisan? Oilang. Bola chaqang hammasi sog'-salomatmi bolam? Rahmat xabar olganing uchun baraka top. Ha, meni-ku oilam tinch dedi. Lekin sizni oilangizga nima bo'lyapti? Qizim, biz oilaga nima bo'pti? Tinch osuda yashayotgan bo'lsak, nima bo'pti? A, nimaga kelinizni qo'ymaysiz dedi? A, uylaning desa, uylanmayman debsiz. Men hali kuchliman, o'zimni eplayman debsiz. A, endi o'zimni o'zim eplayman deb ukamni oilasini buzmang dedi. Qizim, men hech kimni oilasini buzmoqchi emasman. Nega men bilan bunaqa muomala qilyapsan, bolam? Dada, axir to'g'ri tushuning-da. A, bechora kelin nima qilsin? Sizga qarasinmi? Eriga qarasinmi? Nima qilsin bechora? Qizim, hammangiz boshlaringizga balo bo'ldimi, qizim? Dada, meni noto'g'ri tushunmang. Men sizning tinchligingizni o'ylab gapiryapman. Xo'p, mayli, mayli bolam. Ha, mayli, mayli bolam. Eh, Nasiba, meni kimlarga tashlab ketding? O'z bolalarimga yuk bo'laman deb sira o'ylamagan edim. Seni joningni olguncha mana, meni jonim olsa bo'lmasmidi? Mehriga, e'tiborga zor bo'lib olarkansan. Qayerda xato qildim? Qayerda xato qildim? Nega? Nega farzandim bemehr? Axir men otamga bunday qilmagandim-ku. Mari taqdir ekanda. Peshonangga yozilganidan hech qachon qutulib ketmas ekansan-da. Zo'r bo'ldi. Nima ekan? Shu bitta tilla do'konda juda ham chiroyli tros ko'rdim. O'. Shuni berasizmi? Bo'ldi.
بلسن او نمه گه یوگ دیگم من باشین از زر ساچگم من او هر دایم ای داده السلام علیکم و علیکم السلام تنجلیمه داده شو وقت که چه اخلم عزیز ما بالم اخلم آچیدم اما قارنم آشگیدن اویقمم کمی ابت قازنگی قرسم اوقاتی یوگه کن گلنم کیب قاسه بران نرسه اوقات پشیری بیرر میکنده کتبا درودم سلرم بالم داده کلیزم اشتن چرچپ گلده شوندا برانتا ریسترنگه تلیفون قلب بیرکمه بیرسیز آب که بیرد یو قنچه نرسه بار یا که منه خلادی نکته تخم بار کلبسه بار سسیز که بار قیم یه سیز بولد یو آدم نو خجالت قلسیزده شو کیفیت زور پیتی شو کیفیت نو بزمن دیب کسب درگنگه اخشه سیزی بومسه کره بخلنگ آتا برازدن سونگ تانگ آتا ده نانوشته خلمز برگه خب مایل بالم خب این بناخم هسته آدم کارگندن که این بارو جوده اینجه با قلر کنده اوزه بلده بلده بالم بلده اوزمم قلردم اما سلرگه برا تشفیش آرتر بقایم ایندب قولم ارمادم مایل بالام ازور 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 ازار برگم بسم کچرگل مینه کچرگل بالام آدم رحمانی کلترش که جه است باب کتب سیز دادیش چه غرد آرتیس سیز یوغیزده آتی یورادله مندنم سیزدنم تیتیله سیز کورب ارکلنگیز که گندرده ایمانی غره کیفیتی نمزمه بومسم اوشه ترستا بیرسه ایم بولده ارکه کشی بیتده گپرده ترم توی بولانه ارده بارب آگنده منه آلدم قلعه ایدم کورسد نخلسن کیفیتم بزرده ده از گینه اویگه کره من آتم نمازوسی چکه من آتم نمازوسی آپم تلیفون قلده آتم خوشنه بلن گپ لستم آتم ای بونه خمسته اینده ای من یه خره بولده انا اولای خلانه خمسه بولده اشته خجت که قول قویدردم 200 میلیون لیش بیتده میگه که بر اوقت لنشم که مبدی qorni ochib ketdi nimadir bormi yuring ovqatlanib kela qolaylik hozir kechki payt ovqat qilib o'tiraman bo'ldi bir 2-3 million olginda bir yaxshi joyga borib ovqatlanib bir miyani ochib yubormasak mana bu odam qo'y bo'l tezlashtir dadangizni ham olvolaymi menga qara bor boshqa kiyimlaringni kiyib chiqqin bir katta katta odamlar o'tiradigan restoran u restoran hop men shunday ketaveraman shunaqa gaplar oyjon o'zingiz nima qilyapsiz ha o'tiribman bolam ovqatga tayyorgarlik ko'rib ertagami oldingizga o'taman oyi ha yaxshi uzr qizim ming bora uzr kirlanim do'planib qopti bemalol bo'lsa yuvib berarmikansiz devdimda qizim hozir oyi dadajon ana yoqda kir mashina turibdi bilasiz kirlaringizni soling suv soling poroshok soling ana undan keyin aylantirib qo'ying shu ham qiyinmi tayyor narsani ham eplay olmaysiz a shuncha sharoit nimaga qilib qo'yilgan shuncha xarajat nimaga qilingan o'rganingsiz a
Ona kızım. Urunup gördüm lekin kolumdan kelmedi. İşlet olmadım bolam. Tüyaga yantoq kerak bo'lsa, bo'ynini cho'zadi. Ko'ryapsizmi, telefonda gaplashyapman. Oyi meni nima deb o'ylaydi hozir? Bu xizmatkormi yo kelinmi deb o'ylaydi? Kerakmi shu? Men ham yashaymanmi? Hozirgina o'tirdim. Ertalab 6 da turdim. Maylimi, 10 minut o'tirsam, endi o'tirdim desam yana ish buyurasiz. Uzur. Tinch qo'yasmi yo'mi? Uzur, uzur qizim, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Tushundim, tushundim, xo'p. Xo'p. Bo'ldi, tushundim. Naryoqqa borib qo'ying. Yuvib qo'yaman. Xo'p. Ha, meni-ku oilam tinch dedi. Lekin sizning oilangizga nima bo'lyapti? Qizim. Biz oilaga nima bo'pti? Tinch osuda yashayotgan bo'lsak, nima bo'pti? A nimaga kelinizni qo'ymaysiz dedi? A uylaning desa, uylanmayman debsiz. Men hali kuchliman, o'zimni eplayman debsiz. A endi o'zimni o'zim eplayman deb, ukamni oilasini buzmang dedi. Qizim, men hech kimni oilasini buzmoqchi emasman. Nega men bilan bunaqa muomala qilyapsan, bolam? Dada, axir to'g'ri tushuningda. A bechora kelin nima qilsin? Sizga qarasinmi? Eriga qarasinmi? Nima qilsin bechora? Qizim. Hammangiz boshlaringizga balo bo'ldimi, qizim? Dada, meni noto'g'ri tushunmang. Men sizning tinchligingizni o'ylab gapiryapman. Xo'p. Mayli, mayli bolam. Ha, mayli, mayli bolam. Siz hayotim sarvari. Dono bilimdonim otam. Yaxshi insonlar aro eng yaxshi insonim otam. Bul hayotni gullatuvchi usta bog'bonim otam. Qadr bilgan qadr parvar oqil insonim otam. Vaqtimizga bor bo'ling jismim aro jonim otam. Og'irsa jonim manim, jismim aro jon izlagan. Yelkasida ko'tarib dardimga darmon izlagan. Oh bolam, dard chekma deb. Tabibi Luqmon izlagan, o'zi ba'zan qolsa och. Bizga tuzli non izlagan. Ko'nglida yaxshi niyat, pokiza insonim otam. Yaxshi insonlar aro eng yaxshi insonim otam. Baxtimizga bor bo'ling, jismim aro jonim otam. To hayotim bor ekan, sizni himoyatlar qilay. Qilgan yaxshi ishlaringiz elga hikoyatlar qilay. Ota deb ko'kka ko'tarib ham rivoyatlar qilay. Faxr etib men siz bilan el yurtga ibratlar qilay, davr mehmon xolisida. Eng yaxshi mehmonim otam. Yaxshi insonlar aro eng yaxshi insonim otam. Baxtimizga bor bo'ling, jismim aro jonim otam. Quda, men nimaga kelganimni bilasizmi? Hayanda qizingizdan xabar olgani, oilasidan xabar olgani kelgandirsiz-da. Adashdingiz.
Men qizimni sizga cho'rilikka bermaganman. Nega ularni tinch qo'ymaysiz? Tushunmadim, qodam, men nima qildim? Siz tushunmadi shekilli, a? Meni qizim sizga xizmatkor emas. Eshitdim. Ishlariga aralashib, tinchlarini buzayotgan ekansiz. Hey, menga qarang. O'zingizni ishlaringizni eplolmayotgan ekansiz, unda uylaning. Xotiningiz o'lganiga meni qizim aybdor emas? Quda, quda. Meni nohaq aybdor qilyapsiz. Ovqat tayyorlash, kir yuvish bu xizmatkorlik emas-ku axir. Nima unda? Bu qullikmi? Xullas, qizimni tinch qo'ying. Bo'lmasa ajrashtirib yuboraman o'g'lingiz bilan. Ana undan keyin o'g'lingiz bilan mazza qilib o'tiraverasizlar. Xo'p. Uzr. Ayb bizdan o'tibdi. Ming bora uzr. Opa. Abir choypoy qo'yib bermaysizmi? Qanday bo'lib bir kelib qolman yuzga. Sen uyimga choy ichishga kelganmisan? Maqsadga o'ta qo. Endi aytaman-da. Xullas, opa. Endi o'sha odam faqat meni emas, siz ham otangiz. Unda ora-chorada bir hafta 10 kun bo'lsa ham olib kelib o'zingiz ham bunda bir qarab tursangiz bo'lardi. Endi kelinizam ham men ham ishlayapmiz. Ozgina katta ishla boshlab qo'ygandik. Shunga bunda bir siz ham bir faqat borib miyala o'rgandan ko'ra bir hafta 10 kunga olib keling. Qarang. Keyin bilasiz qanaqaligini. Ey, men chidolmayman dadamni fe'llariga. Bilasan-ku? Oldin ham shuni gapirganman, hozir ham shu gap. Men ularni olib kela olmayman uyimga. Aytgancha, o'sha kuni uyinga borib, gaplashib keldim-ku. Baribir foydasi bo'lmadi. Dadamga gap ta'sir qilarmidi, opa? O'zlardan o'zlari yangi-yangi qiliqlar chiqarganlarmi? Unda bilmadim. Xohlasang, qariyalar uyiga olib borib tashlab ke. Xohlasang, o'zing qara. Lekin meni uyimga men olib kelmayman. O'zing bilasan. Menga qarang. Ayoqqa borib olib, uyga aql berishi bilasiz. Aqlli ko'rsatib o'zingizni. Kelinizni yomonlab, meni yomonlab. Ikki kun olib kelib qarashga toqatingiz yo'q. Bo'lmasa ana o'g'lingizni yuboring. Bir ikki hafta tursin bobosini yonida. Endi men to'g'risini aytsam hozir kelinizni davolatishim kerak. 3-4 yildan beri mana farzandimiz bo'lmayapti. Xullas. Bo'lmasa umuman aralashmang. Siz borib kelganingizdan keyin o'zgarib qolyapti shu odam. Ota bo'lib bunday bolalarni tushunishni ham bilmaydilar. Assalomu alaykum, bobojon. Va alaykum assalom bolam. Yaxshimisiz? Omonmisan? Salomatmisan bolam, o'g'lim? Ahvolingiz yaxshimi? Omon bo'l, rahmat, rahmat. Charchamayapsizmi? Rahmat bolam. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Shukr, shukr, rahmat bolam. O'tir, o'tir.
Qani iloh amin. Qadam yetib aloyatmasin. Tinchi xotir jumlasi. Alloh akbar. Yaxshi keldingmi bolam? Zo'r yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz bobojon? Rahmat. Uzr bolam endi. Kuch-quvvatim yetmayapti. Ovqat ham qila olmadim. Senga mundoq dasturxon yozib ovqat ham bera olmadim. Xafa bo'lmaysan bolam. Bobojon, agar xohlasangiz, men o'zim sizga ovqat qilib beraman. Seni ovqat pishirish qo'lingdan keladimi, o'g'lim? Albatta keladi, bobojon. Keladi. agar xohlasangiz, bobojon, sizga chiroyli qilib osh damlab beraman, bo'ladimi? Barakalla, o'g'lim. Umringdan baraka top. Xohlasangiz agar, o'zingiz xohlagan ovqatni ham qilib berishim mumkin. Yo'g'e, rostdanmi? Ha, rostdan. Mayli, mayli, baraka top, o'g'lim, baraka top. Qani, men harakat qiling, bobojon, yaxshi o'tiring. Xo'p. Bo'pti. Endi kuyov menga qarang. Men qizimni sizlarni uyingizga xizmatkor yo cho'ri qilib yubormaganman. Ha desa dadangizning kiyimini yuvadi, ha desa siznikini yuvadi. Siz ku mayli erisiz. Qaragan dadangizga kimnidir yollang, qachongacha sizning kiringizni, dadangizning kirini yuvadi? Boshqa gapingiz yo'qmi? Yo'q. Muammo chiqarishdan boshqa ishingiz ham bormi sizni? Mana shu siz bizani oilamizga aralashmasangiz hammasi joyida bo'ladi. Bilasizmi shuni? Bir kunda 24 soat bo'lsa 80 marta telefon qilasiz. Haliyam men indamayman. Menga rahmat deng. Boshqa bir erkak bo'lsa, xotinni qo'lidan telefonni olib qo'ygan bo'lardi. Kim xotinni bir kunda 50 marta onasi bilan gaplashishga ruxsat beradi? Ayting-chi o'zingiz. Men qizimni shunaqa tarbiya qilganman. Xohlagan paytim telefon qilaman. Jas sog'inayotgan bo'lsangiz, yashamayotgan bo'lsangiz, qizingiz narsalarini yig'ishtirsin-da, olib ketavering. Ruxsat sizga. Voy voy voy, bu nima deganingiz? Bu deganim, mana shu hamma bo'layotgan ishlarni, mana shu bo'layotgan janjalli muammolarning tepasida siz turibsiz. Yo'g'e. Nima yeyapmiz, nima ichyapmiz, nechida kelyapmiz, nechida ketyapmiz? Nima gap bo'lyapti? Hammasidan xabaringiz bor. Mendan ko'p narsani bilasiz bizning uyimizda nima bo'layotganini. Qarasa o'zini qaynatasiga qarabdi. Yegani oldida, yemagani ketida. Hey, sizga ham gap ta'sir qilmasa ekanda. Menga qarang. Men sizni tuppa-tuzuk yigitni bo'yluvdim. Xohlasangiz, chiroyli mehmon bo'lib kelib keting. Xohlasangiz, qizingizni olingda, narsalarini yig'ishtirsin-da. Olib keting, ruxsat ikkovlaringizga ham. Hey, menga qarang, olib ketaman. Hali qarab turing, boshqa kuni kelaman-da, qizimni olib ketaman hamma narsasini yig'ishtirib. O'zingiz dadangizga o'zingiz qarab o'tiraverasiz. Keling bobo, o'zim sizga ushatib beraman. Oling. Rahmat bolam. Ovqatlantirib qo'yaman o'zim sizni. Qani? Ana. Tam yaxshimi ekan bobo? Rahmat bolam. Choy qo'yib beraman sizga. Rahmat, baraka top. O'g'lim.
Qani bobo, keling-chi. Ana. Rahmat, baraka top o'g'lim. Baxtli bo'lgin. Choydan ham oling-chi bobojon. Ana, bo'ldi, yana bir marta. Bo'ldi, bolam. Qani yana ozroq yeng bobo. Qani oling. O, bo'ldi ana. Umringdan baraka top bo'lim. Qani? Ana. Keling. O'zimmi pahlavon bobom. Umringiz uzoq bo'lsin ilohim bobojon. Bizani to'ylarimizni ko'ring ilohim. Ilohim bilan baxtli bo'lgin. Ilohim min avvalo. Yaxshi joylardan kelinlar tushib, ilohim shaharim baxtli saodati bo'lib, piri badavlar bo'lib, ilohim Alloh ikki dunyo saodatga musharraf etsin rahmat o'g'lim. Sog' bo'ling bobojon, sizni yaxshi ko'raman. Top. Baxtli bo'lgin bolam. Rahmat, rahmat bolam. Qo'rqmayli. Men o'zim bu yoqqa endi harakat qilaman. Bolam, ol, sen ham ovqatdan yeb. Bo'ldi, bo'ldi. Faqat oxirgacha yeb qo'ying ovqatingizni. Mayli bolam. Alijon. Uydamisan o'g'lim? Alijon. Sen Bobo, nima bo'ldi bobojon? Bobo, ko'zingiz oching, nima bo'ldi? Bobo, ko'zingiz oching bobojon. Bobo, qo'rqitmang meni bobojon. Iltimos bobo, iltimos turing bobo. Turing, nima bo'ldi sizga? Iltimos. Bobo, iltimos ko'zingiz oching. Bobo, ko'zingiz oching iltimos. Bobojon, iltimos qilaman, meni qo'rqitmang iltimos bobo. Turing, ko'rdingiz-da, nima bo'ldi o'zi sizga? Hozir. Alo, bu tez yordammi? Bobom nimazalar qochib qoldi. Hozir men sizga bir manzil beraman. Iltimos, tez yetib kelinglar. Bobom nimazalar bo'lmay qoldi. Gulzor ko'chasi, 15-uy. Ha. Toshkent markazidagi, ha. Tezroq keling iltimos, tezroq. Bobojon, bobo, ozgina chiding iltimos qilaman. Hozir tez yordam keladi. Mani qo'rqitmay. Ozgina chiding bobojon, iltimos qilaman. Opajon. Bobo, ahvollari yaxshimi? Ukam, ahvollari yaxshi emas. Zudlik bilan shifoxonaga yotqizmasak bo'lmaydi. Bunaqada yaxshilikka olib kelmaydi. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Ishing tegdi. Tez yordam turibdi. Nima? Xotinimi mazasi bo'lmay qoldimi? Keninga nimadir qildimi? Qani, qayerda o'zi? Tog'a, keningimni bilmadim-u. Bobomning mazalari qochib qoldi. Nima bo'pti? Siz kim bo'lasiz? O'g'illarimi? Nima edi? Dadangizning ahvollari juda ham jiddiy. Zudlik bilan shifoxonaga yotqizmasak bo'lmaydi. Nega shuncha payt shifoxonaga yotqizmagansizlar? Menga qarang. Tez yordamni o'zi kim chaqirdi? Men chaqirdim, tog'a. Nima? Sen chaqirding? Ha. Boboyni olib borib davolat bo'lmasa? Dorisini pulini ber. Mana bularni xarajatini ham o'zing ber. Menga qarang. Siz kasal bilan o'ynashmang unaqa. Men sizga aytayapman, dadangizning ahvollari juda ham og'ir. Shifoxonaga yotqizmasak bo'lmaydi.
qanaqa shifoxona? Qarichilik. Dadam chiqayqa bormaydilar. O bormasak bo'lmaydi. Siz meni tushunmadingiz menimcha. Vazifangizni bajardingizmi? Ana ko'cha. Nech pul berib yuborish kerak o'zi? Berib yubor. Menga pul kerak emas. Insonning qadri kerak. Insofsiz. Bilaman o'zingizlarni. O menga qara. Yana bir marta o'z boshimchalik qilsang. Mendan xafa bo'lmagin, tushundingmi? Tog'a. Aytyapman-ku, eshigidan kirsam, bobom kuchsiz yotgan ekanlar. Qo'rqib ketganimdan nima qilishni bilmay, tez yordamga qo'ng'iroq qildim. O menga qara. Shunchalik mehribon ekansan. Qayerda yuruvding 2 oydan beri? Kelib qaragin edi. Uyingga olib ketgin. Ana opamga aytgin. Sizlar ham qarab turinglar. Men ishli odam bo'lsam, kening ishli bo'lsa, biz ham qarayapmiz. Menga qara. Onangga ham shu odamning qizi qarash kerak, tushundingmi? Faqat meni burchim emas. O'rgildim. Tog'a, axir siz ham farzandlarisiz. Bo'ldi, aql o'rgatavermagin. Qanaqa bo'lasan sen? Ya bir 200 ming kerak bo'lsa, ishxonamgacha borasan qidir. Kelib qarasang bo'lmaydimi? Osonda, anu ishlarni qilib yuraverib, bir ikki oydan keyin kelib, nima bo'ldi o'zi, qaramaysizlarmi deyish. Har kuni qancha dori kerak bo'ladi? Har kuni qancha asab? Mishg'ov bo'lib qolganlar qaragandan keyin injiq bo'lib. Bizga bitta gap gapirsak tushunmaydilar. Sen kelib yashab ko'rmagansan-da, kelib yashab ko'rgin. Ertalabdan kechgacha. Qochib ketasan mana shu yerdan. Tog'a, siz ham farzandsiz-ku, dadangiz haqida shunaqa gapirasizmi? Menga qara. Oyini olda kelib olib ketgin. Bo'lmasa mashitga kelgin. Kel mashitga, men senga xona qilib beraman. Yashab ko'r. Ishim ko'p deysan, o'qishim bor deysan. O'qilishim kerak, o'qilishim kerak. Mashina olishim kerak deb yurasan har doim orqamdan. Osonmi senga? Hamma sharoit qilingan mana. To'laman muzlatgich. Bitta narsani olib yeyish qiyinmi? Kelin ovqat qilib bermaydi. Sen qaramaysan. Mamnaqa. Bir kishi yurish kerak. Mamnaq qilish kerak. Bugun olib bergan dorim ertaga tugaydi. Kimchi deydi? Tog'a, to'g'ri, hamma sharoit bo'lishi mumkin, lekin e'tibor ham kerak-ku insonga. Menga qara. 8 million, 10 million ketyapti bir oyga, bekorga. Meni ham xarajatlarim bor. Oyingdan so'ra qani? 20 million olganlariga 4 oy bo'ldi. Qani 100 ming so'mini ham qaytarib berganlar yo'q. Qanaqa bolasan sen? Katta-katta telefonlar ishlatib yurishni bilasan, olifigarchilik qilib. Undan ko'ra oyingga qaragin sen ham. Men aytmoqchi bo'lganim, bo'ldi, yop og'zingni. Qanaqa bolasan sen? Xohlasang keginda qaragin. Menga aql o'rgatmagin, tushundingmi? Shunchalik aqling baland ekan, borginda pul topgin. To'g'an o'nga kerak edi, 100 kerak edi, 200 kerak edi, 500 kerak edi. Zo'r bo'lardi, ana uni hal qilib bering deguncha. Bitta ishni hal qilishni o'rgangin. Men nimaman senga, yosh bolamanmi senga? Ana yerda dorilar turibdi. Olasan, berasan. Ichalla optik bo'lib ketadilar. Axir yoshlari ham bir joyga borib qolgan, e'tibor kerak-ku, tog'a. Bo'ldi, e'tibor kerak bo'lsa qaragin. Tushundim seni. Rahmat. Bor, ichkariga kirganda qaragin. Ko'p gapirmagin menga. O'rgildim senga o'xshagan aqllilikdan. Mana ovqatingiz. Yeb oling. Yoki yedirib qo'yaymi? Rahmat bolam. Qizim. Sizga ham yuk bo'ldim bolam. Katta yuk bo'ldingiz. O'lsangiz o'lib qo'ya qolmadingiz, yo yashab ketmadingiz. Oh.
Mayli qizim. Sizga aytadigan gapim bor. Eshiting bolam. Mabodo umrim poyoniga yetib o'lib qolsam, meni hech narsamga, uyimga ham, xonamga ham hech narsamga tegmanglar. Shunday turaversin. Xo'pmi? Eshitdingizmi bolam? Shunday turaversin, hech narsamga tegmanglar. Shundoq ham sizning xonangizga qadam bosmayman. O'zi o'lasmi, yo'qmi? Alloh bergan umr ekan. Yasha desa yashayman, o'l desa o'laman. Qizim. Bir gapim bor, eshiting. Bu dunyo qaytar dunyo, bolam. Ekkaningni o'rasan deydi xalqimiz. Demak, sizga qaytayotgan ekanda. Tushunarli. Ovqatingizni yeb oling. Idishingizni tezroq yuvishim kerak. Oyi, bobomni ko'rib kelaylik. Holat qanaqa ekan? Ahvollari yaxshimikin? Xabar olib kelsak yaxshi bo'lardi. To'g'risi, ancha bo'ldi ko'rmaganimizga. Shartmas. Undan ko'ra boshqa ishlaringni qilgin. Oyi, to'g'risi yana aql o'rgatyapti demang-ku. Agar kelajakda men sizga yoki dadamga shunday qilsam yoqadimi? Tiling chiqib qoptimi sen bolani? Biz senga unaqa tarbiya bermaymiz. Bermaganmiz ham. Eha, tushundim. Demak, sizlarga bobom noto'g'ri tarbiya bergan ekanda. Uzr oyi. Voy. Voy toba. Nima dedi? O'zing tuqqinu, keyin qo'rqin degani shu bo'lsa kerak edi. Voy toba qildim. Dada, yaxshi bo'lib qoldingizmi? Rahmat, o'g'lim. Endi ikkita uchta ko'chada ishlarim umuman bitmayapti. Bu yoqdan kelinis qo'ng'iroq qiluvnadi. Hali u kerak, hali bu kerak. Endi sal azgina harakat qiling. Bu dorilarni o'zi yozib beraveradi-da, no doktorlar. Sal kamroq iching. Ko'chaga chiqing toza havoga. Men ham bir ishlarimni qilay ozgina. O'g'lim. Senga anchadan beri aytadigan bir gapim bor. Dada, men hozir boray. Keyin gaplashaylik, iltimos. O'g'lim, oxirigacha eshit. Mayli, ishingga keyin borarsan. Bo'pti, gapiring. Meni ham otam 10 yildan oshiq yotib qolganlar. Nima bo'lganda ham qo'limdan kelguncha otamga qaradim. Bolam, anchadan beri senga aytaman deb yurgan bir gapim bor. Muqaddas. Muqaddas kitoblarda ham, hadis shariflarda ham, yaratgan egam menga iymon keltirish bilan bir qatorda ota-onangni rizo qil degan. Ota-onangni duosini ol. Ota-onangni xizmatini qil. Ikki dunyoda kam o'maysan degan. Bolam, sen ham qo'lingdan kelguncha duo olsang kam bo'lmaysan. Xalqimiz buyuklaridan Bobo Rai Mashrab shu hikmatli so'zlaridan, shu hadis shariflardan olib bir g'azal bitgan. Ey ko'zimning shami-yu, ey ko'zimning shami-yu, ham nuri didam ravshani,
آدمی ایمانگه هیتمی هیچ وقت بولماز غنی مردم آزاری قلب بولما خداونین دشمنی آسمانگه هیتسه باشین قلما قلما و منی تا تن رازیم از تا بین قبول بولماز سینه کیچه یو کندوز اگر قرآن تلاوت ایلسین شبن روز ایلب مدام تقوی طاعت ایلسین مثل خاتم دی بولب خیر و سخاوت ایلسین خانه کعبنه هم مین بار زیارت ایلسین تا تن راسیم از تا بین قبول بولمسینه و مرتبارب کمیسم کعبت لخر الله گه حاجات حاجانه بولب کمیسم یزلاب دسترخان یازب یتیم یسرلرگه ثواب بولادی دیب خاتم تایلی قلیب توی خشم قلیب برمیسم کیشه کونوز نماز اوقوب قرآن اوقمیسم اتانای نارضا بولسه الله عبادتینی قبول قلمیده مرادینگه یتمیسن بر اتاخان کوچده کتیتسه بر مویسفید کلیتکن اکن آتا سلام علیکم دوی مویسفید که سلام بیربته و علیکم السلام و رحمت الله و برکات خود دیب مویسفید آتا قولنی چوزگن اکن شنده قولنی شس مویسفید نیم باش برماغه ده سویگی یوغ اکن محکم اشلبتی آتا الله منگه اولوغ بر نیمت اتاید ده سس خزر علیه سلام بولسس باش برماغه زی سویگینگز یوغ اینده قولنگز قویب یه بارمی من مرادم یتمه گولم چه نمانیت اینز بار آتا خان دیب ده خزر علیه سلام من حقم که بر دعا قلیم دیب تو آتا خزر علیه سلام دعا قلیب بولدم آتا دیسه یعنی بر التماسم بار یوغ دیمین ایتین آتا این دی فرزندم نه حقی گه هم بر دعا قلیم خزر علیه سلام دیسه خزر آتا که تیلیب قرب دروب دیو آتا خان فرزندگزنی این دی سس دعا قلیم من آمین دیب برمان من دعایم دن کوره آتانه دعاسی اجابت بولد دیگنه کن خزر علیه سلام شنی اوچن ایتده که دین ایمانین بلن ارسن بو هلد دست پا زور بازین برلن ایتسن 33,000 خانه قا آسماندن چسه ایسا گر حقینگه قلسه دعا مرشدین خزری زمان بولسه بلان مسره نما تا آتن راسیم از تا بین قبول بولمز سینه بر مراتبه بولسایم آتان این دلنه آخرتمه بر مراتبه دل آخرگنه بطول قیان سواب اشترینه بطول قیان ایبادتلرین یووب تشلیده دیب ایتده تا آتین بیهوده دور هرگز تاپالمزسن سمر صد هزاران نیکنه بر خوی بد برهم ارر داتین بیهوده دور هرگز تاپالمزسن سمر صد هزاران نیکنه بر خوی بد برهم ارر ای مقدس دامنین کویده از این دل بیخبر عرش اعظمدن اولوغ دور بندگه امری پدر تا آتن راضیم از تا بین قبول بولمز سینه اولم برکه تاب Onun rahmetlik dünyadan utdi. Vaqt soati kelib balkim men ham ketarman. İltimosim shul bolam. Qo'lingdan kelguncha duomizni ol. Iloho amin. Qo'shkaring bilan qo'sha qarib, u vali juvali baxtli saodati bo'lib, Alloh ikki dunyo saodatiga musharraf etsin bolam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار
برحمتک یا ارحم الراحمین. دادا خفه بومنگ مایلو آتم باره بیر ایشینگ باره بیر دانم باره بیر مایلو خفه بومنگ فقط می حاضر تیز گلمن بالم سندن راز من بار میندم من راز من بالم ایشینگ باره کال من کتیم بومزم بالم میله آرقم ده قال امام بول بالم امام بول الو آیه بلس ما ارتگه شفاکارگه کورنر اکیمز سمیر اکیم ایتدیلر ها سیزلرگه هم خدانه برگنه باردر کچاغیلر بالگه تولده خاله سین سقلمن بولم خوب نمیگه سقلمن آیه اوزونچالیک بولرنه شوقنگه یورومن حاضر تلفون قوارمن آیه اوه یعنه نمانه در باشلده نما بولده داده؟ وای ازور قزم قرچلیک داری چه مندم قلم قلترم شروع وارب من ازور قولیز قلترسه نما گمینگه ایتمیسیز ازم قویو بیراردم کو سیز نما مینه اصابم گتیگ مخشمسیز یا کی اوغلیزی قابلب تاپ گلیت کن پولی بارمده اوزه سیزه دستیزدن اویده بوتون ایدیش قلده مه یو مه قزم ازور اونا خیمه من اتاین قمدم بالم اتاین خیگنم یوک ازوریزه پشرب ین چوندیز مه قلاری شقب قویب یاد واگنیزه قرین مانا چای چماخ چمسیز مانا بانک دگینه کتر بیچین کری بوزه چوندیز مه Hop. Ey, hor geldim sizdan. Nasiba, seni yoningga ketyapman. Meni kut. Meni kut. Bu hayotdan rizq nasibam uzilganga o'xshaydi. Oxirgi so'zlarim. Oxirgi so'zlarim bo'g'zimdan chiqmayapti. Charchadim. چرچدم لیکن نالم ایمن یما یشمدم یخش خمیم از الله دن باردر برکین اتنچیم قلگن گناهلارم کیچر سباس Ha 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 ha